Kim ushbu 7 kalimani yodlasa, u odam Allohning nazdida ulug' bo'ladi. Alloh uning gunohlarini kechiradi. Alloh uning gunohlarini kechiradi, agarchi uning gunohlari dengizning ko'pigidek bo'lsa ham. Birinchisi, har ishni bismillah bilan boshlasa. Ikkinchi kalima, har narsani qilib bo'lgandan keyin alhamdulillah deyish. Uchinchisi, agar tiliga ozmi ko'pmi lag'v kelsa yoki yomon amal kelsa, o'shandan keyin astag'firulloh deyish. To'rtinchisi, agar bir ishni ertaga qilaman desa, ketidan inshaalloh so'zini aytsa. Beshinchisi, agar unga yomon ish ro'baro bo'lsa, la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim desa. Oltinchisi, o'ziga va moliga ko'pmi yoki kammi bir musibat tushsa, inna lillahi va inna ilayhi roji'un desa. Yettinchisi, va kecha-yu kunduz tilida la ilaha illalloh kalimasi tushmasa. Bu kalimani har qanday holatda kecha-yu kunduz aytib yurishimiz kerak. Chunki bu kalima eng ulug' kalimalardan biri.